Do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Bugun navbatdagi antenna ustanovka joyiga boryapmiz. Hozir antenna ustanovka joyiga borib, qanaqa komplekt qo'yayotganimizni ko'rsatmoqchimiz. Bugungi qo'yadigan routerimiz mana bunaqa Huawei router. Bu routerni bilgan biladi, legenda router. Stabil ishlaydigan routerlardan biri. Antenna esa rossiyskiy kompaniya Antex Rossiyadan kelgan. Mana bu panelni antennani qo'yamiz bugun nasib bo'lsa. Turbamizni ham mana qotirdik. Eski baraban turgan joyga shu orqasiga turbani qotirib, mochni qilib, hozir endi antennani ustiga ustanovka qilib, kabellarni pastga tushiramiz. Panelni antennani ham mana ustanovka qilib bo'ldik. Hozir simlarni pastga tushirdik. Endi pastga tushib, signallarni, skorostlarni, qanday internetga kiryapti, hammasini birgalikda ko'ramiz. Routerimizni ham mana ustanovka qilib bo'ldik. Hozir telefon bilan qanaqa skorost beryapti, qanday ishlayapti, birgalikda ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, 28 megabit, 300-305 megabitgacha shunday ishlayapti. Bu skorostda bir 4 ta telefon, 2 ta televizor, YouTube'da Full HD bemalol ko'rsa bo'ladi. Ana hozir Play Market'dan bironta prilojeniyani skachat qilamiz. Shu 100 MB, 40 MB'lik prilojeniyani qanday skachat qiladi ko'rasizlar. Bilaman, ko'p odamga narxi qiziq, narxi qancha deb kommentariyaga ko'p yozadi. Xo'sh, mana shu komplektning narxi o'rtoqlar 1 million so'm. Hozirgi vaqtga shu komplektning narxi 1 million. Do'stlar, video yoqgan bo'lsa, like tugmachasini bosib, do'stlaringizga yuborib qo'yasiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga telefon qila berasizlar yo Telegramga yozasizlar. Keyingi videoda ko'rishguncha, xayr do'stlar.